Sog'likni va bo'sh vaqtni g'animat biling. Alloh taologa qullikda kamchilikka yo'l qo'yish va oldin qilingan amallarga ishonish bilan taningiz salomatligini va bo'sh vaqtingizni zoyi qilib qo'ymang. Shijoatni salomatligingiz, solih amallarni esa bo'sh vaqtingiz mahsuli qilib oling. Zero har bir vaqt uchun yaxshiliklar hozirlab qo'yilmagan. O'tgan ishlarning hammasini to'g'rilashning ham iloji yo'q. Yo'ldan og'ish, nadomat yoki afsus bekorchilikdan bo'ladi. Umar roziyallohu anhu aytadilar: "Rohat erkaklar uchun g'aflat, ayollar uchun shahvatdir." Buzurg Mehr aytadi: "Agar bandlik shijoat makoni bo'lsa, u holda bekorchilik fasodlarga makondir. Hakimlar bekorchilikdan saqlaning. U aqlni buzadi, zaifni yiqitadi" deyishadi. Yana aytishadi: "Kuningizni manfaatsiz ishlar ila o'tkazmang. Mol-mulkingizni savobsiz ishlarga sarflamang. Umringiz manfaatsiz ishlarga ketkazishdan ko'ra qisqaroq. Molingiz savobsiz ishlarga sarflashdan ko'ra ozroqdir." Aqlli kishi umrini o'ziga foydasi va yaxshiligi bo'lmagan ishlar bilan umrini o'tkazmaydi. Molini savob va ajr bo'lmaydigan o'rinlarda infoq qilmaydi. Bu hikmatdan ko'ra İsa alayhissalomning so'zlari go'zal va purma'noroqdir. U kishi alayhissalom aytadilar: "Yaxshilik 3 xildir: so'z, nazar, sukut. Kimning so'zi zikr bo'lmasa, u bema'nilikdir. Kimning nazari ibrat bo'lmasa, u xatodir. Kimning sukuti tafakkur bo'lmasa, u e'tiborsizlikdir." Alloh mu'minlarning do'stidir. Banda tarbiyalovchi Parvardigorga va boshqaruvchi Mavloga muhtoj. Ilohda esa qudrat, nusrat, hukm, behojatlik, quvvat va boqiylik singari sifatlar bo'lishi shart. Bu sifatlar ila sifatlangan zot Allohdir. Bu borliqda banda yolg'iz Alloh taolo bilangina sakinat topadi. U bilangina xotirjam bo'ladi. Unga yuzlanish orqali ne'matlanadi. U qo'rqqanlarga boshpana, himoya so'raganlarga himoyachi, yordam so'raganlarga yordamchidir. Robbingizga yordam so'rab faryod qilganingizda, "Men sizlarga ketma-ket keluvchi ming nafar farishta bilan madad beruvchidirman" deb duoingizni ijobat etganini eslangiz. Ayting: "Agar bilsangiz, aytinglarchi, barcha narsaning hukmronligi qo'lida bo'lgan, o'zi barchaga homiylik qiladigan, unga qarshi homiylik qilinmaydigan zot kimdir? Ular uchun Allohdan boshqa do'st ham, oqlovchi ham bo'lmagan holda Parvardigorlari huzuriga to'planishlardan qo'rqadiganlarni u vahiy bilan ogohlantiring. Zora taqvoli bo'lsalar. Kim Allohdan o'zgaga qullik qilsa, holbuki u kimsa bu dunyoda ba'zi lazzat va muhabbatga erishsa-da, aslida bu lazzat va muhabbat unga zaharli taom lazzatidan ham katta ofatdir. Agar ikkisi yer va osmonda Allohdan o'zga ilohlar bo'lganida, har ikkisi buzilib ketgan bo'lur edi. Bas arsh egasi bo'lmuş Alloh ular sifatlayotgan sheriklardan pokdir. Osmon va yerning mohiyati haq iloh bor bo'lishini taqozo etmoqda. Aslida agar bu borliqda Allohdan o'zga iloh bo'lsa, u haqiqiy iloh bo'lmaydi. Chunki Alloh taolodan yuqori ham, unga o'xshash ham biron narsa yo'q. Demak, u ikkinchi iloh bilan yaroqli bo'ladigan narsa yo'qligi tufayli Allohdan o'zga ilohning bor bo'lishi botildir. Bular bari ulug'iyat jihatidan. Ammo bundan tashqari banda doim ilohga, homiyga, yordamchiga muhtojligi aniq. Bu esa o'tkinchining banda, boqiy Alloh bilan, zaifning kuchli bilan, muhtojning behojat bilan bog'lanishidir. Alloh taoloni Rob va iloh deb bilmagan kimsa o'zi yaxshi ko'rgan, yoqtirgan va rag'bat qilgan narsalar va suratlarni ma'bud qilib oladi. Natijada u kimsa o'sha narsalarning xizmatkori va quliga aylanadi. Ko'rdingizmi? Kim nafsu havosini iloh qilib olgan bo'lsa, siz unga vakil, undan qaytarib turishga mas'ul bo'larmidingiz? Ular
Makka mushriklari Allohni qo'yib, o'zlariga himoyachi bo'lishi uchun ilohlar tutdilar. Bir hadisda bunday deyiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Ey Husayn, nechta narsaga ibodat qilasan?" deb so'radilar. U: "7-taga. 6-tasi yerda, bittasi osmonda" deb javob berdi. Shunda undan yana: "Ularning qay biriga xohish va qo'rqinch tufayli ibodat qilasan?" deb so'ragan edilar. U: "Osmondagisiga" deb javob berdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Yerdagilarni qo'y, osmondagiga ibodat qil" dedilar. Biling, bandaning Allohga muhtojligi ungagina qullik qilib, ibodat qilib, boshqasini unga sherik qilmasligidir. Allohning qiyoslasa bo'ladigan bironta o'xshashi yo'q. Tananing taomga hojati ayrim tomondan bunga o'xshasa-da, ular orasida ko'plab farqlar bor. Bandaning haqiqati, ya'ni mohiyati uning qalbi va ruhidir. Ular esa undan o'zga iloh bo'lmagan Alloh bilangina salohiyatli bo'ladi. Faqat uni eslash bilan xotirjam bo'ladi. Unga yo'liqish uchun mehnat, mashaqqat chekadi. Unga yo'liqishdan o'zga chora yo'q. Unga yo'liqishsiz salohiyat ham yo'q. Kim Allohni suysa, suyadi Alloh. Bundan mosvodir hamisha gumroh. Umiding uzmagin Alloh fazlidan. Amalga suyanib qolmagin hech ham. Banda Allohga qullik qilmay ham shodlik, surur va lazzatlar tuyishi mumkin, lekin ular uzoq davom etmaydi. Bir turdan boshqa turga, bir shaxsdan ikkinchisiga ko'chib yuradi. O'sha banda bu narsalar bilan ba'zi vaqt va hollarda ne'matlansa, boshqa vaqt va hollarda ne'matlana olmaydi. Hatto gohida bu lazzatlarga erishish u bandaga aziyat beradi va zarar keltiradi. Ammo Robbi doimo har vaqt va har yerda u bilan birga. Hamma noroziyu sen mendan rozi. Shu erur asli, men kutgan muddao. Hadisi sharifda bunday deyiladi. Kim odamlar yomon ko'rishiga qaramay Allohni rozi qilsa, Alloh undan rozi bo'ladi va odamlarni ham undan rozi qiladi. Kim odamlarni rozi qilaman deb Allohni g'azablantirsa, Alloh unga g'azab qiladi va odamlarni ham undan g'azablantirib qo'yadi. Amir Abu Dalafni maqtab she'r yozgan shoir Akavakning hikoyasi hech yodimdan chiqmaydi. Yaxshiliklar qilib ko'rsatib saho, bitilgan taqdirni qilarsan ado. Alloh taolo uning ustidan Ma'munni hukmron qildi va xalifa Ma'mun uni aynan shu she'ri uchun o'ldirtirdi.